Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Assalomu alaykum onajonim, sog'misiz, salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Onajonim, bugungi shukrona kunlaringiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Allohim umringiz uzoq, tanajoningiz sog' bo'lsin, hamisha farzandlaringizga bosh bo'lib yuring onajonim. Bugungi shukrona kunlaringiz munosabati bilan farzandlaringiz, nabiralaringiz, kelinlaringiz tomonidan yetib kelganmiz onajonim. Mana shu xonadoningizga yig'ilganimizda farzandlaringiz aytishicha, siz ham boshqa onalar kabi sizni mana shu farzandlaringizga baxshida etib, ularning baxti kamoli, omadi uchun o'z umringizni baxshida etib, o'zingiz kiymasdan kiydirib, o'zingiz yemasdan yedirib, mana shu farzandlarim, o'g'il qizim hech kimdan kam bo'lmasin deya bor umringizni mana shu farzandlaringizga baxshida etgan qahramon onalardan ekansiz onajonim. Farzandlaringiz sizni yaxshi ko'rishini vaqt bevaqt ayta olmasa-da, ular sizni juda ham qattiq yaxshi ko'rishar ekan. Biz ota-onamizga yaxshi ko'rishimizni ayta olmasak-da, ularni jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Umrlari uzoq bo'lishini, ularni haj va umra ziyoratlariga olib borishini juda ham xohlaymiz. Ilohim mana shu dunyoda, balki jannatlarda ham birga bo'lishligimizni Allohim nasib qilsin debdilar onajonim. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Ona, onajonim, boru yo'qligingiz sezilmaydi-ya. Hamma o'z qadrini bilib yuribdi. Sizning ko'nglingiz hech buzilmaydi-ya. Onam, onam. Siz ham o'zingizni o'ylang ozgina. Qo'lingizni beray ko'zimga bosay, lablarimga bosay, yuzimga bosay. Siz ham onajonim bir bora noshud bolangizdan qilmaysizgina. Ona, onajonim, dardingiz olay, jonimni beray, og'rimay. Bir umr, bir umr, bir umr jonini bergan, endi yashay qoling, bir kun yig'lamay. Kiyim olib berding, ro'mol keltirding, yonimdan siljima ketma ranjitib o'ldirding. Axir, shunchalar ham bo'larmi odam? Nega yuragingiz bunchalar ham keng? Onam, onam, dardingiz olay, dardingiz olay, jonimni beray, yuring og'rimay. Bir umr, bir umr jonini bergan, endi yashay qoling, bir kun yig'lamay. Xudo, Xudo bandim qudrating ko'rsat. Kuyda ham, dilda ham, tilda ham nolam. Onamni olmay tur, olmay tur faqat. Yonimda yursinlar mushtiparginam. Onajonim, umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin, hamisha farzandlaringiz ardog'ida bo'ling, to'ylariga bosh bo'lib yuring onajonim. Mana shu farzandlaringizni bir ko'z bilan asrab, avaylab, voyaga yetkazib, voyaga yetkazgan ekansiz onajonim, Allohim o'zi rozi bo'lsin. Ko'rdilar qancha dard alamlarni, gap so'zi tegdi goh yomonlarni. Mana shu onajonimizni tavallud ayyomi bilan tabriklash maqsadida uning barcha yaqinlarini, farzandlari, nabiralari, kelinlari, jamiki yaqinlarini davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Bitta-bitta. Baxtu davlat boshimdagi toj. Ya shu joyda duvar seni chiroyli chiqadi videoga. Turinglar, yordam berib turamiz. Baxtu davlat Ushlab turing, ushlab tur. boshimdagi toj. Ushlang. Yo, shu joyda to'g'risini chiroyli chiqadi video. O'xshatib videoda. Kuy alanga yangrar dilxirosh. Ha, bor. Ana xolam da gulda. Xolam da gulda. Ha? Yo'q. Davramizda o'ynasin, davramizda o'ynasin. Onam. Suvni yana. Davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxirosh. Boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxirosh. O'ynasin onam, farishtadek yoyib turib quloch, davralarda o'ynasin onam. Bor, ananga bitta chap. Bo'lar fidoyi, orzulari pokdur samoyi. Bolam devon, bo'lar fidoyi, orzulari pokdur samoyi. Qalin yuzligim, go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. Qalin yuzligim, go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. Bo'ldi. O'ynasin.